Assalomu alaykum. Bugungi unutilmas go'zal kuningizni yanada quvonch va zavqqa to'ldirish istagida yaqinimga dilizxorlarim Telegram loyihasi va men boshlovchi Mohliroyim xizmatingizdamiz. Eng go'zal va samimiy tilaklarimizni siz azizlarimizga yo'llab qolamiz. Bizni tinglashda davom eting. Assalomu alaykum hurmatli Tojikistonda istiqomat qiluvchi momoxol onajonim. Avvalambor shukrona kuningiz 64 yoshingiz muborak bo'lsin. Ayni damda yaqinimga dilizxorlarim loyihasidan boshlovchi Mohliroyim bo'laman. Ushbu shukrona kuningiz 64 yoshingiz munosabati bilan qizjoningiz Dilfuz opamiz bugun sizni chin qalbdan tabriklamoqchilar. Bundan tashqari turmush o'rtog'ingiz va farzandlaringiz nomidan Zuhra opamiz, Shomurod akamiz, Abdulloh akamiz, Zulayho, Feruza opalarimiz nomidan va barcha nabirajonlaringiz nomidan tabriklaymiz. Umringiz ziyoda bo'lsin onajon. Ijozatingiz bilan qizingiz Dilfuz opamizning sizga dilizxorlarini o'qib eshittirsam. Assalomu alaykum aziz va mehribon onajonim. Sizni tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimdan samimiy tabriklayman. Onajon, siz mehringiz bilan doimo hammamizni qalbimizga nur bag'ishladingiz. Joningiz sog' bo'lsin. Siz bor ekansiz, men o'zimni eng baxtli va xotirjam, boy inson deb bilaman. Doimo baxtimga omon bo'ling. Yangi yoshingiz sizga sog'lik, uzoq umr, xotirjamlik va cheksiz baxt olib kelsin. Yuzingizdan tabassum, qalbingizdan quvonch arimasin onajonim. Volidam o'zimning sizni qanchalar yaxshi ko'rishimni oddiy so'zlar bilan ifoda qilib bo'lmaydi. Boringizga shukr deyman. Eng mehribonim onam, yaxshi insonim onam, baxtimga omon bo'ling, o'zimni jonim onam, ikki ko'zimning nuri, yuragimning huzuri, hayotimning sururi, o'zimni jonim onam, mehri buloq soyligim, ikki dunyo boyligim, duogo'y chiroyligim, o'zimni jonim onam. Doim baxtimga omon bo'ling onajon. Sizni qanchalar yaxshi ko'raman. 100 yoshlardan oshib yuring de samimiy tilaklar bilan qizingiz Dilfuz opamiz tabrikladilar. Mana shu mehribon farzandlar, nabirajonlar baxtiga doimo sog' salomat bo'ling. 100 yoshlardan oshganda ham nabiralardan, farzandlardan, evara-chevaralardan mana shunday go'zal tilaklarni qabul qilib olishlik nasib aylasin. Yana bir bora shukrona kuningiz bilan tabriklaymiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Sog' va salomat bo'ling. Yuzimga nur sochgan quyoshim onam, qalbimga dur sochgan quvonchim onam. Dard cheksam bolam deb boshimni silab, yonimda kulib keyin yig'lagan onam. To'ydim tashvishlardan, g'iybat mishmishlardan, yuring aylanamiz olib beray zo'r mollardan. To'ydim yolg'onlardan, soxta insonlardan, bor bo'lsangiz bas kechdim bu yolg'on dunyolardan. Yuragizda dardlaringiz ko'p, farzand bo'lib seza olmadim. Bolamga men mehr berib, sizdek ona bo'la olmadim. Qancha tikan bosib o'tgan, izlaringiz bosolmadim ona. Sizdek bo'la olmadim ona. Kim yana kimdan uzar, oyog'ingni chalib uzar. Jim qaraysan atrofingga, do'sting kulib sendan uzar. O'rningizni bosolmaydi hech kim. Mehribonim onam. To'ydim tashvishlardan, ay shu ishratlardan, yuring aylanamiz